Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. As-salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıyamet günü hesap kitaplardan keyin, namoyon amallar insanların kollarına topşirilgandan keyin, insanlar keyingi bir acib, korkunçlu bir manzaranın oldiga keladilar. Bu, cehennem üstüne topilgan kubrik, sirot. Sırat nima? Bu cennet bilen mahşer yeri ortasına tartılgan köprük ki bu köprüknin ahtıda cehennem boladı. Mahşerden cennetle karabütü boladı adamlar, köprüğünün sayıda cehennem bu uzak boladı. Bu köprük hakkında bana şöyle bir köp eşkenimiz, bu köprük kıldan ingiçge, kılıçtan ötkür boyandır. Masafa. Her bitti insan bana şunun üstüne düştüğü hak. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem juda ko'p hadislarida va Alloh subhanahu va taolo juda ko'p oyatlarda bu haqida bayon qilgan. Astagfirullah. Farobbika lanahshurannahum vash-shayatin thumma lanukhdirannahum hawla jahannama jithiyya thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani 'atiyya thumma lanahnu a'lamu billadina hum awla biha suliyya. Bas ey Muhammad, Parvardigoringizga qasamki, albatta biz ularni yo'ldan ozdirgan shaytonlari bilan birga to'plarmiz. Sonra parçalarını cehennem atrafında tiz çökken halde hazır kılırmız. Cehennemini mahşer meydanına sudurup gelgen ileri de bu cehennemli kelişik manzarası dahşatıdan adamlar korku yutuşup hammalarını tiz çöküp o yanı yine ötken dersimizi ayet ettik. Keyin her bir iki güruhdan kaysi kimse Rahman'a kattıgırak asil bulgen bulsa öşeni suğurup alırmız ve cehennemge oturmuz. Hiç şey şubha yok ki biz özümüz unga cehennemde kirişge layıkrak bulgen kimselerine yakşırak bir gözüdürmüz. وَاِنْ مِنْكُمْ اِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَقْضِيًّا ثُمَّ نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا وَنَذَرُوا الظَّالِم۪ينَ ف۪يهَا جِس۪يًّا. Sizlerden her biriniz unga tüşkü düşüdürsüz. Parvazigarınız emrebige binaen vacib bulgen hükümdür. Bana şu ayetini ulamalar her bir insanını cehennemin üstünden ötüştüğüge işaret edebilirler. Bazı mufassirlar undan unga tushkursiz deganda jahannamga albatta har qanday odam tushadi deyiladi. Bazı mufassirlar jahannamda ustidagi ko'prikdan o'tishlik aytilgan deb tafsir qiladilar. So'ngra taqvodor bo'lgan zotlarni undan qutqaramiz va zolim kimsalar tiz cho'kkan hollarida jahannamda qolurlar. Mu'min sirot ko'prigidan o'tadi, najot kelishadi. Kofir esa quraydi. Hasan Basriydan rivoyat qilinadi, bir odam yonida rasa qahqaha otib kulayotgan og'anisiga qarab, sen do'zaxdan o'tishing haqida xabaring bormi dedi. Kulayotgan odam ha dedi. Endi do'zaxdan najotga o'tib haqiqiy jannatga kirib ketishlik haqidagi xabarni ham oldingmi dedi. Deganda yo'q dedi. Ha, do'zaxdan ustidan o'tishingni eshitgan bo'lsang, lekin do'zaxdan qutulishingni eshitmagan bo'lsang, nimaga kulasan dedi. Ya'ni haqiqiy kulishlik ana shu sirot ko'prigidan o'tib jannatga ikki oyog'i bilan kirib olgandan keyin bo'ladi. Sirot ko'prigidan o'tishlikni o'zi ham insonni ko'rishligiga kifoya qilmaydi. Chunki Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu aytgandek, agar bitta oyog'im jannatdan oxlab o'tib, hali ikkinchisi tashqarida turar ekan, Allohning makridan qo'rqaman deydi. Alloh bitta makr qilib turib, bitta oyog'i jannatga o'tgan holda qaytarib olishiga qodir bo'lgan zot. Demak, ikkinchi oyog'imizni ham jannatga olib kirolmasdan turib, kulishlikka siz bilan bizning haqqimiz bo'lmaydi. Yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idin bi bani va sahibatihi va akhi va fasilatihi allati tuwi va man fil ardi jami'an thumma yunji. Holbuki ular bir-birlariga ko'rsatilurlar. Jinoyatchi kofir kimsa u kunning azobidan qutulish uchun o'g'illarini, birodarini, uni o'zini panohiga olgan qarindosh urug'ini va yerdagi barcha kishilarni to'lov qilib berib yuborishni, so'ngra bu to'lov unga najot berishini istadi. Bütün urug' vujudini, bola chaqasini, xotin ota-enasini jahannamdan o'zi qutulib qolishi uchun fido qilib to'lashlikka tayyor bo'ladi. Sirot nima? Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Sirot tikonlari, ilmoqlari va egri temirlari bor bo'lgan bir ko'prik. Bu ko'prik zulmat qorong'iga qoplangan bo'ladi. Bu ko'prikdan insonlarning o'tishligi har xil bo'ladi. Mu'min kishi undan ko'z ochib yumgandek tez o'tib ketadi. Ba'zilari qilgan amallariga qarab chaqmoqdek, ba'zilari shamoldek, ba'zilari esa uch qirotda yotib ketadilar. Ba'zilari esa emaklab, o'maklab o'tadi ustidan. Ba'zilar
dahshatga tushganligidan hayotda qilib o'tgan ishlari tufayli jahannamda ostdan chiqqan ana shu temirdan o'tdan bo'lgan ilmoqlar jahannamga uloqtirib tortib ketadi. Mana shu kunda ko'prikning ustida o'tayotganda kim mu'min haqu, kim munofiq, kim haqiqiy musulmon u, kim ko'rgazmagan musulmon, mana shu kunda aniq bo'ladi. Mu'minlarning orasida najotga erishib ko'prikning yo'liga o'tib olganlar o'zlari bilan birga yashagan musulmon birodarlarni ba'zan tushib ketganligini ko'radi. Shunda duo qilishadi. Parvardigoro, biz bilan namoz o'qigan, roza tutgan, ibodatlar qilgan, nafl ibodatlar bilan qilgan birodarlarimiz tushib ketdi. Ularning ahvoli qanday bo'ldi deb Allohdan mu'min birodarlarni haqiga so'raydi. Uchta o'rinda inson bir-birini eslamaydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamni Oysha so'radilar. Ya Rasululloh, qiyomat kunida bir inson o'zini oilasini o'ylaydimi? Esiga keladimi xotin bola chaqasi? Shunda Rasululloh aytdilarki, uch o'rinda hech kim bir-birini eslamaydi. Birinchisi kitoblar uchganida. Ya'ni insonlarning kitoblari o'sha mahshar maydonida uchib turar ekan, qaysi qo'liga kelishligi hali aniq bo'lmay turgan paytda to kitobini olib aniqlab olmagunicha biroq-birovni o'ylamaydi. Ikkinchisi tarozi oldida savob pallasi og'ir keladimi? Gunoh pallasi og'ir keladimi? Mana shu narsa ma'lum bo'lmagan uchun biroq-birovni eslamaydi. Uchinchisi ko'prik oldida eslamaydi. O'tib ketadimi, o'tib ketmaydimi? Aniq bo'lguncha biroq-birovni eslamaydi. Endi bu mu'minlar o'tishib oldi. O'tishib oldida billa hayotda yashab yurgan mu'min birodarlarini do'zoxga qulab ketganligini ko'rib Allohga duo qilishdi. Parvardigor, nima bo'ldi endi ularni holi? Parvardigor chiqargan ularni. Bundan ma'lum bo'ladiki, bir inson namoz o'qisa, roza tutsa, ibodatlarni qilib yursa ham do'zoxga tushar ekan. Agar gunohlari ko'payib ketadigan bo'lsa. Agar Alloh taolo fazl marhamat ko'rsatmaydigan bo'lsa. Shunda Alloh subhanahu va taolo karami keng, marhamati ulug' bo'lgan zot qaraylar der ekan. Qaraylar, qalbida zarrasi iymoni bor odam bo'lsa, do'zoxdan chiqaringlar deydi. Chunki Alloh taolo so'ngra mu'min bo'lgan kishilarni biz qutqarib olamiz deb Alloh taolo. Birinchi bo'lib ko'prikdan chaqmoq tezligida, balki undan ham tezroq o'tadigan zot bu Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam. U kishining otlaridan nabiylar, rasullar, anbiyolar, siddiqlar, shahidlar tezlik bilan o'tadilar. Mu'minlar ham tezlik bilan o'tadi. Ba'zi mu'minlar qilgan amallarining ustligi bilan, qilgan gunohlarining ko'pligi bilan emaklab o'tadi. Mana shu emaklab o'tishlikka kelsak, kofirlar, fojirlar keladi. Ularni jahannamda ostidan chiqib kelayotgan temirdan bo'lgan, tikandan bo'lgan, o'tdan bo'lgan ilmoqlar ilib oyoqlaridan pastga jahannamga tortib ketadi. Mana shunday holimizni o'ylaylik birodarlar. Bu kunda har bitta odam atrofida odamlar jahannamga qulayotgan paytda, kimlar yorug'ligi tezligida o'tib ketayotganini ko'rgan paytda o'zini yorug'ligini ko'ra olmay qolishi bor. O'sha shunga harakat qilaylik. Boshqalar nur bilan o'tib ketayotganligini ko'rib, o'zimiz to'xtab tura olmaylik. Emaklab, yuklarimiz, gunohlarimiz og'irligi tufayli o'malab qolmaylik birodarlar. O'ngimizga, chopqimizga qaraydigan bo'lsak, odamlar bitta-bitta do'zoxga qulayapti. Rasululloh esa nariga tomondan turib, "Ya Robbi, sallim, sallim, Parvardigor salomat qilgin, salomat qilgin ummatimni o'tib olsin" deb turganligini eslaylik. Ana shu kunda o'zimizga vayilni, suburni tilab qolmaylik. Gunohlarimiz ko'pligi tufayli emaklab qolmaylik birodarlar. Agar ana shu ko'prikni ustiga ketayotganimizda qildan ingichka, qilichdan o'tkir bo'lgan siz bir chizig'ini tasavvur qiling. Oyoq kiyimingizni yechib turib, bitta pichoqni tikka qo'yib, oyog'ingizni tekizib ko'ring, nimani his qilar ekansiz. Etlaringiz jimirab ketadi. Lekin bu dunyoda oyog'ingizni ko'tarib olsangiz qutulasiz. Endi u yerda qadamni ko'tarishlik bo'lmaydi. Mana shunday qildan ingichka, qilichdan o'tkir bo'lgan ko'prikdan oyoqlarimiz toyilib ketsa, ana shu kunga pushaymonimiz bizga asqatadimi? Hali uning ustiga oyog'imiz qo'yilgani yo'q. Shunda o'zimizga vayinni, suburni tilab olmaymiz. Shunda qaniydi shu kunga targ'ali ko'rganimda, qaniydi payg'ambarni yo'lini tutganimda, qaniydi falonchilarga ergashmaganimda, qaniydi tuproq bo'lib ketganimda, qaniydi esdan chiqib ketganimda, qaniydi onam meni tug'maganda deb qolmaslik uchun hozirdan targ'ali ko'raylik. Chunki u kunga pushaymon insonga zarracha foyda bermaydi. Fa anna lahu zikro. Bu kunda odam eslatma oladi, eskirib qoladi, ko'zi moshdagi ochilib qoladi, lekin u moshdagi ochilgan ko'zini foydasi bermaydi. Mu'minlar ko'prikdan omonlik bilan o'tib olar ekan, endi ular jannat eshigiga boradi. Kofirlar esa jahannam eshigi oldida turadi. Jahannam.
eng katta xorlik. Inson dunyoda xor bo'ldim deydi. Oshnog'onam oldi xor bo'ldim deydi. Odamlar oldi xor bo'ldim deydi. Ya'ni sharmandachilik ketishdim deydi. Lekin eng katta xorlik esimizdan chiqmasin, bu jahannamga kirishlik. Robbana innaka man tudkhilin nar faqat ahzoita va ma lizzolimina min ansor. Parvardigoro, albatta sen kimni jahannamga kiritsang, muhaqqaq uni rasvo qilasan va bunday zolimlar uchun hech qanday yordamchi yo'qdir. Alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha va rasula fa anna lahu nar jahannama khalidan fiha. Zalikal khizyul azim. Ular kimda kim Alloh va uning payg'ambari chizgan chiziqdan chiqsa, uning uchun o'zi abadiy qoladigan jahannam otashi bo'lishini va bu ulug' katta rasvolik ekanini bilmadilarmi? Alloh taolo rasvolik deb, xorlik deb jahannamga tushishni aytadi. Bu dunyodagi xorlik, bu dunyodagi sharmandagarchilik hech narsa emas. Ja bo'lmasa bitta o'lib qutulib ketasiz dunyoda xijolatchilikdan. Lekin jahannamdagidan qutulishlik bo'lmaydi. Qul innal khosirina allazina khasiru anfusahum va ahlihim yawmal qiyamah ala zalika huval khusronul mubin. Ziyon nima? Ziyon Alloh ziyon degan narsa. Foyda nima? Alloh foyda degan narsa. Yutuq nima? Alloh yutuq degan narsa yutuq. Bizlar o'lchoqlarimiz bor hammamiz. Yutuq degani shu ketmoning tushib kelsa 5-6 so'm topsang, kamiketing bo'lmasa shu yutuq. Alloh zuvolamizni katta uzibdi deb qo'yadi. U zuvolasi katta deyilayotganlar faqat pul borligi uchun zuvolamiz katta uzgan deydi. Lekin hayotda yashashingga qaraydigan bo'lsang, hamma zuvolasi katta uzilganlar ham hayot shirin emas. Zuvolani kattasi iymon. Zuvolani kattasi taqvo. Alloh yaxshi ko'rgan bandasiga iymonni, taqvoni beradi. Agar unga bir tin bermagan bo'lsa. Agar insonni Alloh taolo yaxshi ko'rishligi faqat zuvolasini katta qilishligi bilan bo'lganida Iso alayhissalom ham boy bo'lardi. Payg'ambarlar hammasi boy bo'lar edi. Agar boylikgina yaxshi bo'lganida, kambag'allik yomon bo'lganida. Zuvola birodalar, peshanani yerga qo'yib Subhan robbiyal a'lo deyishlikda. Hayotda Allohni buyurgan chizig'ida yurib, qaytargandan qaytishlikda. Zuvolamashi. Demak, odamlar o'ylayotgan yaxshi narsa, ya doim ham yaxshi emas. Alloh aytgan yutuq yutuq, Alloh aytgan ziyon ziyon. Ayting. Albatta ziyonkorlar qiyomat kuni o'zlariga ham, ahli oilalariga ham ziyon qilguvchi kimsalardir. Ogoh bo'lingiz kim, ana shugina ochiq ziyonkorlikdir. Mana aytyapsiz, qonnini boqsa, tom qilib bersa, tagiga bitta mashina olib berib qo'ysa, shu bilan otingni boyga zo'r ish qilgan bo'ladi. Sizlarni oldingizda qarzim tugadi men. Uyni joylik qilib qo'ydim sizlarga. Bo'ldi. Meni yelkamdan mana o'g'il bolalar o'tiribdi bari. Uylanmagan bo'ydoqlar, uyi yo'q odamlar bo'lsa, esimizdan chiqmasin. Otalarimiz bizga uy solib berishlikka qarzi yo'q. Xotin olib berishlikka qarzi yo'q. Esingizdan chiqmasin, bo'ydoqlar bo'lsa, otinglar dojini abiyazilmas sizlarga. Qiz bola balog'at ketganda chiqarib qo'yishlik otinglarning qarzi. Chiqarib qo'ydimi? Tugadi. Endi bu ota ibodatini qilsin. Yo'q, bu uylab qo'ygandan keyin endi unga uy olish kerak. Keyin iso berish kerak, bola yuradi, dadam bor. Nima qilyapti? Otalar, yaxshilab eshitib olinglar, qarzlar yo'q sizlarda. Albatta bo'lsa qo'lida dunyosi, oshcha bo'lsa qilib bergan albatta farzandini tikka bo'lib ketishi yordam bo'ladi. Lekin ota qarzi yo'q bola bilib qo'ylash shu narsani. Haqiqiy ziyon qilayotganlar o'zlariga ham, oilasiga ham ziyon qilgan deyapti Alloh. Kim u? Bu shunday otaki faqat pul topish bilan ovora bo'lgan, bola chaqasiga Allohni tanitmagan. Faqat kiyimini qilib bergan, yotog'ini qilib bergan, mashinasini qilib bergan, uyini qilib bergan, Allohni tanitmagan. Bu ota o'ziga ham zulm qilyapti, bolasiga ham zulm qilyapti. Shuning uchun Alloh taolo ey iymon keltirgan erkaklar, ey iymon keltirganlar, o'zingizlarni va oilangizni jahannamdan saqlanglar degan. Agar otangiz Allohni tanib ibodat yurgan bo'lsa, sizni namoz o'qib olamni ibodat qil deyotgan bo'lsa, qarzini ado qilib qo'yinglar. Menga nima qilib berib qo'yasizlar sizlar? O'zi shunaqa deydigan bolani tarbiya qilgan otada ayb. Nima qilib berib qo'yasizlar sizlar menga? Nima qilib berish kerak edi? To'g'ri, hech narsa qilib bermadi otasi. Chunki Alloh tanitmadi-da. Agar Allohni tanitganida otasiga bunaqa gapirishmas, otasiga tikka qaragani hayo qiladi Allohdan. Haqiqiy oilasiga ziyon qilgan erkaklar Allohni tanitmagan erkaklar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, agar sizlar men ko'rgan narsalarni ko'rganingizda,
az gülüp, köp yığılırken bunları dediniz. Sahabalar, ya Resulullah, ne beni gördünüz siz dediler. Resulullah otunu, cehennemini gördüm. Allah subhanahu ve ta'ala, İmam Müslim rivayeti, Resulullah dediler, cehennemini ve cenneti yaratıp bu yöneden ki, Allah da Allah Cibril gibi yürüdü. Bari, cennetini görüp geliyor. Cibril vardı, cennetini gördü. Cennetteki nimetler, cennet ahliye talep olgen, merhametlerini, nimet inanlarını görgenden ki, kaytip geldi, parvadiyara, cennetin hakkı da eşken ki adam var, elbette cenneti çıkardı. Yani hemen cenneti çıkıp geterdi, zorlu giden. Sonra Allah da Allah cennetliğe büyürdü. Mekarihlerden özünü uğradı. Mekarih, insanını nefsi halamediyor mesela. Bamdat getiriş, roza tutuş, közde tiyiş, tilde tiyiş, gazapta tiyiş, sadaka veriş, hac kılış, zakat veriş. Yani ibadetlerde hamasını kararsız, nefsi yok mu ettiği çıkarsın ki. Şu nasıla bulan orap boydu da, endi barib ko'rib keling. Jibril bordi. Insonni faqat nafsiga yoqmaydigan narsalar bilan jannatni o'rab qo'lganini ko'rib turib, inson shulardan o'tgandan keyin jannatga kirishini ko'rib turib, azizatinga, buyukligingga qasam Parvardigor, jannatinga biroq kira olmaydi dedi. So'ngra Alloh taolo jahannamni ko'rib keling dedi. Jahannamni ko'rdi. Uni azobini, undagi mashaqqatlarni bir o'tni ikkinchi o'tiga bostirib kelib, g'alayon qaynayotganligini ko'rdi-da Parvardigor, jahannamingni eshitganki odam bor, unga biroq kirmaydi dedi. Sonra Allah Ta'ala cehennemle insanını nasıl yakadırken şahvetlerle uğrak koydu. Şimdi bari körüp gelince dedi. Cibril vardı. Cehennemle mi bir oral genedir? Bamdat tukulaş bilen, arak içliği bilen, zina kılıçliği bilen, haram lukuma içliği bilen, buralı hakkıdan kovması diye bilen. İnsanının nefsi ne bana halese, hemen şu cehennemle oral genedir. Yani insan şu nefsi vardı, kısa doğru cehennem getirirdi. Kaç geldi de, paraladigara, izzetin ve büyüklüğün yakasam ki, cehennem hakkında kim eşitadigan olsa, cehennemge hiç kim kirmiydi dedi. Demek, cehennem insanın şahvatları bulan orak koyulunca. Cennet ise...